Sizda orom qayda, sizda tin qayda, siz to'yib uxlagan bitta tun qayda, el yurt oromini asragan zotlar el mehri asrasin sizni har joyda. Sizni uchrataman tog'da, dalada, xizmatda hamisha, qorda, jalada. Sizga sabot bersin, sizga kuch bersin, buyuk zotlar ruhi shunday pallada. Har kun oftob bilan sog' ko'rishib yuz, uydan omon chiqib, omon qaytingiz. Rizqi ulug' bo'lsin, ko'ksi ulug' bo'lsin, xonadoningiz u mamlakatingiz. Yo'llar ravon bo'lsin, yo'llar oq bo'lsin. Bahor maysalari ko'k chiroq bo'lsin. Burchga sadoqatli ey fidoilar, pokligingiz sizga ko'zmunchoq bo'lsin.